avtoshkolalardagi narxlar shaharga nisbatan o'zgarishi ham mumkin. Men 10 ming dollar deyishdi, polski pravani almashtirishdi. Tilni bilish kerak, tilni o'rganish kerak degan gapni kamsitish sifatida qabul qiladi. Polshada kreditga, ya'ni O'zbekiston fuqarolari narsa olsa bo'ladimi Ha. demoqchisiz? Masalan, o'zi kvartirasini qiymat qiladiganlar qimmatroq pul to'lasa, uni kichkinaroq aytaverish kerak. Aytyapman-u, qachongacha через пас, посредниклардың qonunu boqish kerak-da. Avtokreditlar yoki uy-joy kreditlari ular bo'lishi qanaqa? Majburiy qilishdi Polsha pravasini olish tomonidan taksida sodir qilingan jinoyatlar. Ba'zan yozishadi-da kommentlarda. Ha, endi Polshani ham o'zbek bosar ekan-da deb qo'yadi-da. To'g'ridan to'g'ri o'sha ish beruvchini İşbir... o'zi bilan. Ha, to'g'ridan to'g'ri ish beruvchini o'zi bilan ishlashni boshlash kerak. Facebook Polshada eng populyarni sotsiyet. O'zbekiston haydovchilik guvohnomasi bilan prava bilan ishlasa, prava bilan ishlasa bo'ladimi o'sha taksida yo'q? Ular o'sha bank orqali kredit olmoqchi bo'ladi-da, lekin bu banklar orqali juda qiyinroq. Bu banklar zglashenie berishi, ya'ni rozilik berishi qiyinroq. Ana shuni o'tganingizdan keyin uni xohlagan 1 oyda o'ting, xohlagan 3 oyda o'ting, tayyor bo'ling o'sha narsaga. Yozadi-da 2 oy ishladim, pulimni olganim yo'q. Endi to'g'ri tushunasizlar, men birinchi loyihada birinchi marotaba boshlovchilik qilyapman. Assalomu alaykum barcha-barchaga. To'xtang. Bu mana loyiham. Shuning uchun man savol beraman va siz javob berasiz. Assalomu alaykum hammaga. Bugun yangi loyihani boshladik. Endi har doim Sayit akam savol berardi. Bu loyihada man Sayit akamga savol beraman, javob berishadi. Xo'p, man kommentariya va lichkalarga va grupp Telegram gruppalarimizga kelgan savollarni umumiy qilib yig'ib, savollar tayyorlaganman. Ya'ni mavzuga oid Ha. qanaqadir-da. Hop. Tushunmagan odamlar tushunmagan narsalar uchun shunga siz to'liqroq qilib javob berasiz. Xo'p, men batafsilroq javob berib ketishim kerak. Shunaqami? Shunaqa. Xullas, bugun javob beruvchi rolida ekanmiz. Boshladik. Xo'p, birinchi mavzu kredit masalalari. Polshada masalan, O'zbekistonda bilamizki, kredit masalasi hamma biladi, Ha, bor. hamma Ha. kreditga narsa oladi. Polshada qanaqa? Polshada kreditga, ya'ni O'zbekiston fuqarolari narsa olsa bo'ladimi Ha, demoqchisiz. ha. Xo'p, bo'ladi. Bunun için nima qilish kerak? Viza bilan manimcha olish qiyinroq, sababi vizani muddat kam qoladi-da, baribir to kelib bu yerga ishni boshlab nimadir oladigan darajaga chiqqungacha vizani muddati kam qoladi va banklar o'sha kreditga yoki muddatli to'lovga narsa berish qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun o'sha karta bo'yicha olgandan keyin 3 yillik kredit deb umumiy ma'noda kredit deb gapirib ketaveramiz, lekin kredit bor, foizli va muddatli to'lov bor. Bu ikkalasi boshqa-boshqa narsa. Buni tushunadi ko'pchilik, shuning uchun men o'sha umuman kredit deb ketaveraman, lekin muddatli to'lov haqida imkon qadar o'sha muddatli to'lovni gapirsak to'g'ri bo'ladi, sababini ko'pchilik tushunadi. Lekin shu narsada ikkalasiga imkon qadar ikkalasiga ham alohida alohida javob berilsa, manimcha to'liqroq, chunki tushunmagan odamlar ham bo'lishi mumkin. Demak shunda, karta bo'yicha olgandan keyin birinchi bo'lib katta summa yoki katta summali mahsulotni sotib olish qiyin bo'ladi, tabiiyki. Albatta. Shuning uchun avval kichikroq narsalardan boshlansa, masalan, kreditni istoriya degan narsa bor banklarda. Deylik, telefon olsangiz kreditga, hozirgi kunda mana iPhone 15 chiqqan bo'lsa, 7000 zlotmikan, adashmasam, 1,5 ming dollardan sal qimmatroq umumiy narxi. O'shunaqami yoki laptop bilan noutbuklar masalan olsangiz 1,000 dollar 1,000 dollardan sal qimmatroqqa tushadi umumiy narxi endi konfiguratsiyasiga qarab. Xo'p, bu narsani sotib olish uchun o'sha Media Expert, Media Market degan shunaqa texnika magazinlar bor. Magazinga kelasiz, sotib olmoqchi bo'lgan mahsulotingizni tanlaysiz, konfiguratsiyasini yoki telefon, boshqa-boshqa tanlaysiz va o'sha sotuv bo'limidagi xodimga men shuni olmoqchiman, rataga deyiladi. Aha. Kreditga desangiz tushunmaydi, rataga desangiz tushunadi. Aha. Chce kupić na ratu, men shuni rataga sotib olishni xohlayman. Ular mayli deydi, ularda o'sha sotuv rastasidan o'sha tovarga qog'oz chiqarib berishadi-da. Aha. Qog'oz chiqarib beradi, ana o'sha paytda u sizdan so'raydi, ularda variantlari bor. Deylik,
tovarni sotib olasiz, nechidir foiz bilan to'laysiz. Aha. Bitta variant. Bu o'sha kredit, foiz bilan. Yoki muddatli to'lov bor. Siz tovarni narxini ustiga, telefonni narxini ustiga ular garantiya deganda shekilli adashmasam, garantiya qo'shadi. Deylik, 4000 zlotli narsa haligi bilan 4,5 ming yoki 4400 zlot, hatto 100 dollar plus minus qo'shiladi uning ustiga. Va mana shu narxni siz bo'lib to'laysiz. Uni xoh masalan, sizning kartangiz muddatidan kelib chiqib turib, masalan, siz 1 yilga deyishingiz mumkin, 1,5 yilga, 2 yilga deyishingiz mumkin, muddatini aytasiz. Shuncha rataga deysiz, deylik, 20 ta rata desiz, 20 oy degani. Ular kompyuterdan sistemasidan ko'radi-da, shuni sizga beradi. Bunda keyin u yerdan olib turib, rastadan olib turib, siz kredit bo'limiga borasiz. Ular kerakli hujjatlar chiqarib berishadi. Kredit bo'limiga kelganingizdan keyin kredit bo'limida sizga ular tushuntiradi, sizdan so'raydi. Ya'ni qaysidir bank magazinga uni narxini to'liq to'lab beradi, kredit siz bankga to'laysiz. O'zbekistonda ham shunaqa, xuddi shu sistema. Bankga to'laysiz. Endi ular sizdan kerakli hujjatlarni talab qilishni boshlaydi. Birinchi o'sha karta pobitingiz, pasportingiz yoningizda bo'lishi kerak. Karta pobitda pasport. Ish o'ta pasport deganingizda yana ko'pchilik savoli bo'lishi mumkin. Aytishadi. Yosh ali pasport o'zimizni pasportmi yoki zagran pasport. Unaqa so'rashlari ham mumkin-da. Polshaga kelgandan keyin tabiiyki zagran pasport, yashil pasport albatta ishlamaydi. O'zbekistonga tashlab keladi hamma. Zagran pasport bilan chiqqandan keyin pasport deganda o'sha zagran pasport ro'y ketyapti gap. Zagran pasport, karta pobitda i ish joyingizdagi ish joyingiz haqidagi ma'lumot berasiz-da, uni dohodingiz haqida, daromadingiz haqida. O'sha приглашениеңиз, qayerda ishlashingiz, u yerda yozilgani. Keyin yashash manzilingiz. Qayerda qaysi joyda yashaysiz? Polshadagi yashash manzilingiz. Keyin fuqaroligingiz so'raydi, O'zbekiston fuqarosimi? Ular bazalarda ko'radi-da, sistemada bersa bo'ladimi bu davlat fuqarolari? Bormi ularda ro'yxatida xullas? O'zbekiston bor. Ya'ni bu yerda posolstvosi bo'lish kerak-da, adashmasam. Bizda O'zbekistonniki bor. O'sha fuqaroligingiz so'raydi, keyin o'rtacha bir oylik dohodingiz qancha deb so'raydi. Ular masalan ofitsialni dohodingiz tabiiyki kichkina bo'ladi, minimalkaga hamma nalog to'langani uchun, lekin siz masalan oyiga 6000, 7000 zlot agar oylik olsangiz yoki 5000 qo'shimcha qilib aytsangiz bo'laveradi. Endi masalan 5000 zlot oylik olsangiz qo'lingizga doimo har oy siz 6000 olaman, 6500 olaman deb aytsangiz bo'laveradi. Uni bular tekshirmaydi, chuqurlashib. Shuncha olaman deysiz, olgan aytasiz, keyin kvartiraga necha pul to'laysan deydi. Masalan, o'zi kvartirasini qimmat qiladiganlar qimmatroq pul to'lasa, uni kichkinaroq aytaverish kerak. Ularni kalkulyatsiyasida, ya'ni sizni topayotgan dohodingiz, rasxatlaringizdan tashqari kreditni qoplash uchun yetarlimi degan tushuncha bor-da. Ertaga muammo bo'lmasligi uchun. To'la oladimi buni? Sizni to'lay olish nima ehtimolini hisoblaydi-da ular. Rasxatingizni kamroq aytasiz, kvartira narxini, cho'ntagingizga necha pul, masalan, yeb ichishga qancha rasxat qilasiz, kichikroq aytasiz buni ham. Ular shuni sistemaga kirgizgandan keyin hammani foydalanadigan banki bor-a, masalan, men Santanderdan foydalansam, siz Paribasdan foydalanishingiz mumkin, kimdir PKO yoki boshqa bank. Ular o'sha bank orqali kredit olmoqchi bo'ladi-da, lekin bu banklar orqali juda qiyinroq. Bu banklar zglashenie berishi, ya'ni rozilik berishi qiyinroq o'sha kreditni sizga rasmiylashtirgani. Shuning uchun Polshada hop Santander Consumer Bank degan bank bor. Santander Bank o'zi emas. Santander Consumer Bank. Bu alohida, faqat kredit uchun. Bu alohida bank, bu bank plastik karta ham bermaydi, shot ham ochmaydi. Faqat kredit beradigan bank. Santander Consumer Bank. Mana shu bank orqali qiling desiz. Zglashenie berish, ya'ni o'sha bank rozilik berish ehtimoli ko'proq. 95%, 99% ham bo'ladi. U ko'p hollarda beradi bu bank. Xullas, u bank rozilik bergandan keyin sizga o'sha tovarni haligi aytganimdek, bu yerda tushunib olish kerak-da, agar tilni tushunmasa, bu ishga lutchi qo'l urmagan yaxshi. Sababini aytaman, qarang. Ular maqsadi sizga tovarni o'tkazish. Plus kreditlar, sug'urtalar bor. U bank o'tkazadi sizga. Xohlasangiz mana bunaqa sug'urta qo'shamiz, mana chiroyli qilib gapiradi-da, xohlasangiz mana bunaqa bunaqa qilamiz deydi-da. Agar siz tushunmasangiz, ha, sizga glavniy narsa unish kerak-ku. O'sha paytda ha, deb turaverasiz-da. Tushunarli.
şirket üstüge 1000 lira var adı, sizge 1000 dolar inerse kımmet rakı, 1-2000 dolar şirket polisi mümkün. Şimdi cüde hem kibara var, aşıp gitmesin. Bu uzun için muamma. Muamma buladı, kegin uşa prosentli bu kaladı bu. Şunu yapsın, bu prosentli bu kaladı. Eğer bulup müddetli tolu kılıp asız, uşa bitti yaklit summa, haklin onu ittarak tolu varin, haklin aydılgen vaxta tolin, summa uzgarmaydı. Şunu hesabıya, uşa tamamen yakşırak. Bunu konkret uziz, şunu bilip kılışız gereği, mesela delik, kimdir şeri kılıp abarsız, uyan uzu çüngen derecesi de sizge oradan beredi de. Uyan çünmeyi kalı diyorum, bu sen beraber ahir akıbette muamma sizge tuğuladı. Şimdi bu sizge hem yardan verip hem ayıbdar buluşu hem kereyemez. Hop, çünerli bu, şimdi başlanış mesela tarih. İstoriye kıvalış, kreditin istoriye kıvalış. Hop, hop, onun için yine bir varyantı, mesela avto kreditler ya ki uy-joy kreditler, ular buluşu kanaka tartıp haberiz var mı? Var, şimdi karayım. Umuman agende tartib bir xil. Endi 1000 dollarli mahsulotni sizni to'lash qobiliyatingiz bilan, u yerda agar avtokredit olmoqchi bo'lsangiz, bu tabiiyki yangi mashina bo'ladi. Yangi mashina narxi qimmat bo'ladi. Deylik, qancha? 40 ming zlotga 10 ming dollar misol uchun, deylik, baholasangiz bitta mashinani 10 ming dollarda siz qoplay oladigan darajadagi daxotingiz bo'lish kerak-da. Haligi telefonda olish uchun aytayotgan narx navoyingiz ularni ishontira olmaydi. Oladigan oyligingiz, daxotlaringiz demoqchiman. Masalan, 5000 olaman, 6000 siz bu deydi, buncha summani qachon to'lab ulguradi degan narsa bor-da. Shuning uchun ular masalan siz ish joyingizni aytyapsiz, deylik, kimdir skladda ishlar, kimdir zavodda ishlar yoki kimdir naprямую без посредник ishlar, masalan, restoran yoki boshqa sohada. Uni to'lay olish qobiliyatiga ishonish kerak-da kredit beradigan bank. Avtokreditni ham xuddi shu, kelasiz, mashinani tanlaysiz, summasini kelishasiz, mana shu danilaringizni aytasiz, bank shuni sizni to'lay olishingizga bank ishonsa, beradi, olib menaverasiz. Uy ipoteka ham bor. Ipoteka masalasida hozir yangilik bor. 2%lik bespechniy kredit deydi, xavfsiz kredit deb 2%lik 20 yilga ipoteka kreditlar ajratilyapti. Endi unda menimcha bir kishini daxoti bilan olish qiyin. Agar er-xotin oilaviy yashasa, oilaviy ishlasa, ikki kishini daxotini kiritsa, o'sha endi topadigan daromadini, ma'lumotlarini kiritsa, shunda olish mumkin. Endi bu juda ham buni nuanslari ko'p. Lutchi buni konkret shu masalada shug'ullanib qilib beradigan advokatlar bilan ishlagan yaxshiroq. Endi men buni so'raganimdan maqsad hozir mana o'zi oilaviy kelishlar boshlanyapti. Ko'pchilik masalan oilaviy harakat qilayotganlar bo'lyapti, oilasini olib kelmoqchi bo'layotganlar bo'lyapti. Shuning uchun men shu avto va uy joy kreditini so'radim. Iloji bor, hammasiga qarang. Rost maqsad uzoqroq muddatga qolishmi, oila bilan kelib ko'proq muddatga qolishmi? Harakat qilish kerak, doimiy ravishda ish almashtirsa ham qonuniy almashtirib dokumentalni ishlab yurishga. O'shanda vazmojnostlar ko'p bo'ladi, imkoniyatlar ko'p bo'ladi. Qonuniy ishlab yurgan bo'lsa. Bizda shunaqa narsa borki, masalan, vaqtida kredit to'lamaslik degan narsa bor-da, beparvomiz, to'g'rimi? Yo'q, imkoniyati bo'lmaydi. Ha. Shunaqa paytda bu deport bo'lishga yo nima bo'lishga sabab bo'lishi mumkinmi shu? Kech qolsa sразу telefon qiladi bankdan, xat jo'natadi bankdan, to'lanmayapti, boshqa. 1-2 oy masalan to'lanmay qoldi. To'lanmay qolsa, bu bekorga men boshida aytmadim, qaysi millat fuqarosiligingiz? O'zbekiston elchixonasi bor. Sizni pasport danilaringiz, hamma danilaringiz bor. Kredit olayotganingizda ham. Ular elchixonaga murojaat qiladi. Elchixona orqali siz O'zbekistonga ketvorsangiz ham yoki Polsha hududida uyoq-buyoq yursangiz ham elchixona orqali sizni topishadi. Tushunarli. Endi kredit masalasi menimcha umumiy tushunarli bu. Ha. Hozir kameraga qarab qo'yaman. Bu ko'rsatuvda ham operator ham boshlovchi o'zi montajini men qilaman, mayli, xavotir olmang. Xo'p, endi yana ikkinchi savolimiz aka, mana Polshada
vatandaşlarımız juda ham ko'p taksi haydaydi, taksi haydovchisi. Xo'p, mana o yangi yildan yangi qarorlar chiqyapti. 24-chi. Shu O'zbekiston haydovchilik guvohnomasi bilan ishlasa, prava bilan ishlasa bo'ladimi o'sha taksida yo'q? Xo'p, hozirgi ko'p qarorlar chiqyapti, yangi qarorlar. O'zi 2024-yil 1-yanvardan deyilgan edi, lekin uni muddatini o'zgartirishdi. Adashmasam 24-yil iyun oyini yarimidan 17-sidanmi ekan, xullas to'liq kuchga kiradi deyildi. Ya'ni o'sha taksida ishlovchilar albatta Polsha haydovchilik guvohnomasini olishlari shart. Buni tashkillashdan, bu narsa, bu qarorda chiqarishdan maqsad oxirgi yillarda o'sha asosan ko'proq Varshavada bo'ldi bu narsalar, o'sha migrantlar tomonidan, bu faqat bu o'zbekistonliklar emas, u yerda gruzinlar bor, Ozarbayjon, boshqa armen, boshqa millatli taksistlar, ukrainlar qancha, belaruslar, ana o'shalar tomonidan taksida sodir qilingan jinoyatlar, tegachoqlik qilishlar qizlarga, shu nafsoniyatiga tegish va boshqa ular jinoyatlar ko'payib ketgani uchun taksistlar o'rtasida. Bu narsani oldini olish uchun majburiy qilishdi Polsha pravasini olish. Polsha pravasini olgandan keyin u tabiiyki bazaga kiritiladi va Polshada yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarima ballari bor. Jarima ballari yig'ilib boriladi. Qaysidir qoidani buzdingizmi, jarima shtraf to'laysiz, plus jarima ball olasiz. Ana o'sha ballar, agar adashmasam, 2 yil davomida 24 baldan oshsa, pravani ruxsat qiladi. Ha. Demak, 2 yilda, 2 yil ichida 24 baldan yuqori bo'lsa, o'zini qo'ysa, pravani ruxsat qiladi, haydovchilikdan mahrum qilinadi. Keyin voy yetmaganlar emas, 26 yoshgachami, 24 yoshgacha, 24 bo'lsa kerak, adashmasam, yo 22, aniq esimda yo'q, xullas yosh haydovchilarni ballari tez ko'p yig'ilish ehtimoli ko'p, shuning uchun ularniki kichikroq, 24 emas, 22 yo 20 ball. O'shancha ballni tez yig'ib qo'ysa ham ularniki tezroq rishat qiladi yosh haydovchilarniki. Buni ham farq bor. Chunki ular qiziq qondi. Keling shu o'rinda ras gapirdik pravani almashtirish haqida. Qanday almashtirish haqida ham to'liqroq ma'lumot berib ketsangiz. Ha, endi uni so'ramoqchi bo'lib turdim. O'sha qanaqa dokumentlar kerak va qancha rasxodi bor. Chunki menga bitta odam, ko'pincha odamlar yozadi i mana kecha kun yana bittasi menga 10 ming dollar deyishdi, polski pravani almashtirishdi. Bu qanchalik? Almashtirish mi yoki noldan olish? Noldan olish. Polshada pravasi yo'q odam noldan olishdi. Xo'p, noldan olish murakkabroq. Tabiiyki, sababi haydovchilik guvohnomasini olish uchun birinchi avtoshkolada o'qish kerak. Avtoshkolaga qaysidir avtoshkolani tanlaysiz, borasiz. Avtoshkolalardagi narxlar shaharga nisbatan o'zgarishi ham mumkin. Masalan, Varshavada, Krakovda, kattaroq shaharlarda qimmatroq, kichikroq shaharlarda arzonroq bo'lishi ham mumkin. Keyin yana bitta ma'lumot o'qidim. Kichikroq shaharlarga borib, o'sha yerda yashab, o'sha yerdan topshirishni tavsiya qilingan yuristlar tomonidan. Sababi kichikroq shaharlarda o'qisiz, yezdan ekzamenlari bor-ku. Kichikroq shaharda bo'ladi-da, transport qatnovi kam, murakkab bo'lmaydi yo'llar. Imtihon topshirish osonroq bo'ladi. Osonroq bo'ladi, gavjum shaharga nisbatan. Shunaqa rekomendatsiya berishgan. Xo'p, birinchi noldan olish haqida. Avtoshkolani tanlaysiz, avtoshkolaga borganingizdan keyin ular sizga kerakli hujjatlar ro'yxatini aytadi. Qanaqa hujjatlar olib kelish kerak avtoshkolaga kirish uchun? U yerda xo'p, meditsinskiy testlar bor, ko'z zreniyadan, psixotestdan bormi-ekan, adashmasam, xullas medko'rikdan o'tish kerak. Rasm, KRRS degan nomer bor. Ujont kommunikatsiya beradi buni. O'sha ujont kommunikatsiya deydi. O'sha transport tarmoqlarini boshqaruvchi tashkilotdan shunaqa nomer olinadi. Xullas necha bosh og'riqroq uni hujjatlarini yig'ish. O'sha kerakli hujjatlarni yig'ib avtoshkolaga olib kelasiz, ular bergan ro'yxat bo'yicha. Keyin avtoshkolada o'qishni boshlaysiz. Ularda programmasi bor. 32 soat dars, 32 soat yezda. Adashmasam, ana shuni o'tganingizdan keyin uni xohlagan 1 oyda o'ting, xohlagan 3 oyda o'ting, tayyor bo'ling o'sha narsaga, keyin imtihon topshirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ha, qarang, shu bizda shunaqa narsa borki, soqqasini berib bormay yuraveradi. Masalan, pravani olaradi. Bularda ham xuddi shunaqa narsa bormi?
Endi qarayim. Mutlaqo ideal davlat demoqchi emasman. Korrupsiya hamma joyda bor. Korrupsiya yo'q emas. Lekin bu nozik masalada kimdir qilib beryaptigan, kimdir olibdigan degan gaplar yuradi. Katta summa tabiiyki, katta summa bo'ladi. O'zi o'qib olishingiz, o'zi 1000 dollarga borib qolsa kerak rasxodlari. O'zi o'qib olishingiz tabiiy holatda. Agar imtihondan bittada o'tsangiz yoki 1-2 martada o'tsangiz, har safar qayta imtihon topshirish qayta pul bo'ladi. Endi ularni olishi uje qimmatroq. Summasi katta summa bo'ladi. Endi qaysidir birlari haqiqatdan ham yaxshi dokument qilib berar, toza dokument qilib berar pravani. Lekin shu toza qilib bermaydiganlari ham ko'pda aldanib qolish ehtimoli ko'pda. O'zi lutsi O'zbekistonda olib kelgan yaxshiroq. Chunki o'zbek tilida o'qiysiz, o'zbekcha savollar ozgina e'tibor bilan yaxshi o'qisa tushunsa bo'ladigan savollar. Ha, endi almashtirishchi. Almashtirish qiyin emas. Almashtirish uchun O'zbekiston haydovchilik guvohnomasini polskiyga tarjima qildirasiz. Tarjima deganda, masalan, Google'dan tarjima qilish emas. Bu notarialni tarjima degan narsa o'zi period dokumentiv degan narsa bor, ha? Apostilga o'xshagan. Period qildirasiz. Uni bilan kim shug'ullanadi? O'zbekistonda, men O'zbekistonda qildirganman. Farg'onada juda ham ko'p yillik tajribaga ega Gulya Qadirova degan period dokumenti bor Farg'ona shahar markazida. Shu Gulya Qadirovani ofisda qildirganman. O'zbekistonda ham qilsa bo'ladi, agar polskiyga qilib beriladigan haqiqatan bor bo'lsa, boshqa viloyatlarda ham O'zbekistonda qildirib olib kelganman. Men o'zimnikini yoki Polshada bor bunaqa, hamma shaharlarda bor. O'sha notarialni qilasiz, tarjima qilib, notarius tasdiqlab beradi, shu originaliga to'g'ri deb. Xullas, period qildirasiz. Keyin meldunik talab qilinadi. Meldunik bu propiska. O'sha shahar yashash shahringizda propiska bo'lishingiz kerak. Propiska qilasiz. 3,5 ga 4,5 ikkita rasm. Keyin ujondga kelganingizda u yerda anketa to'ldirasiz. Bir varoqlik adashmasam anketasi bor edi. Qiyin narsa emas edi anketasi ham. Ozgina tushunsangiz, to'ldirsangiz bo'ladi. To'ldirasiz. Keyin shu 100 zlotix davlat to'lovi. Boringki 25 dollar. To'laysiz, topshirasiz, shu hujjatlarni qilib topshirganingizdan keyin ular olib qoladi. 1,5-2 oyda sizga yangi prava chiqishi kerak. Bu vaqt nimaga kutiladi? Sizdan hujjatlarni olib, ular O'zbekistonga zapros yuboradi. Haqiqatda shu pravasi originalmi, haqiqiymi tekshirish uchun. O'zbekistondan uni potvrjdeniyasi kelgandan keyin ular yangi prava beradi, borib almashtirib olib ketasiz. Lekin menda shunaqa hol bo'ldi. Ko'pchilik hozir mana biz shahrimizda o'sha avtobus akalar ham topshirgan, ko'pdan beri kutishyapti. Men 2 oy kutdim. Tayyor bo'lmagandan keyin o'shondan keldim. Mana topshirgan 2 oy bo'lyapti. Qani mening dokumentlarim nimaga chiqmayapti? Men so'radim. Biz shunaqa potvrjdeniyani kutyapmiz O'zbekistondan, shuni kelish kerak, unaqa bunaqa dedi. Xo'p, o'sha potvrjdeniyani men o'zim olib kelib bersam tezroq hal bo'ladimi desam, yaxshi bo'lardi dedi o'shond xodimi. Demak, O'zbekistondan imkon qadar o'zimiz qilib kelganimiz yaxshiroq. Potvrjdeniyani olib kelinsa yaxshiroq. Uni ham polskiyga tarjima qildirish kerak. Lekin men haligi o'zimcha borib haqqimni talab qilganim uchun ular olib kelib bering bo'pti, biz qilamiz deyishdi. Men O'zbekistondan oldim, Obligaydan olasizlar buni. Ya'ni o'sha pravani haqiqiyligini tasdiqlovchi hujjat ruschada olinsa, rus tilida. Bu yerda ruschadan polskiyga tarjima qildirish osonroq. O'shani olib kelib turib, tarjima qildirib olib kelasiz. Men tarjima ham qildirmadim, to'g'risi. Menga rasmini skaner qilib tashlab berishdi. Men o'shondan elektronik pochtasiga jo'natdim. Jo'natgandan keyin ham ular ko'rishmagan ham hatto, to'g'risi. Jo'natgandan keyin yana men bir haftadan keyin bordim o'zim yana. Shunaqa so'ragan desam, ha, so'ragandim, deb men jo'natdim desam, kelgan yo'q menga dedi. Qarang dedim. Pochtasini qaradi, balkim ko'p turib. Bo'lishi mumkin. Qarang, mana ism familiya, mana pochtamni jo'natganman. Bir hafta bo'ldi dedim. U ochdi, ko'rdi, ha, rost bor ekan. Skachat qildi, raspechatit qildi, qog'ozga chiqartirdi-da. Mayli, periodini o'zimiz ujon shotidan qildiramiz dedi. Menga o'sha tomon qilish bo'ldi, xullas. 2 haftada SMS kelgan nomeringizga dedi. Qilishdi. Men 2 haftada nomerimga SMS keldi, bordim. O'zimizni pravani olib qolib, uni beradi ekan. O'zimizni pravani O'zbekistonga jo'natib yuboradi. Ha, O'zbekistonga jo'natib. Ha, demak, bu yerda uje siz yangi polski prava olganingizdan keyin O'zbekiston pravasi sizga kerak emas, albatta. Kerak emas, keyin ikkita prava bilan одновременно bir paytda ikkita prava bilan yurish mumkin emas ekanda, qo'lingizcha. Shuning uchun ular olib qolar ekan, O'zbekistonga yuborar ekan. Ya men O'zbekistonga borganimdachi desam, O'zbekistonga borganda buni berib turib, uni olasan deyishdi. Ha, tushunarli. O'sha yana bitta plus tomoni, o'sha pul gapingiz bo'ldi. Polski pravani yaxshi tomoni barcha Yevrosoyuz hududiga amal qiladi.
Hozir ko'pchilik masalan transportda ishlaydiganlar, ofitsiantni qonuniy ishlab yurganlarda ko'pchilaridan ish beruvchilari shuni talab qilishni boshladi, almashtirishdi. Buni o'sha hozir aytganimdek, o'sha mani bitta tanishim, o'zimni tanishim shu avtobus haydashga kelayotganda unga kimdir aytganda 10 ming dollarga pravoyni almashtirasan. Shuni esda tutinglar. Bunaqa katta summa gapirsa yo kimdir shunaqa ekan desa ishonmanglar. Mana hozir aytib o'tdi, juda ham arzon. 25 dollar endi nimaga perevodga sal 3-4 so'm sarf. Ha, endi unaqa katta pul emas. 100 dollarga bormaydi. Ha. Bemalol hali qo'rqmasdan harakat qilsa bo'ladi. Emas, yaqinda Soyibjon ham taksidagi yigitni olishibdi, mana shu Facebookga qo'yishganini ko'rdim. Unaqa katta summa emas, qiyin narsa emas, bemalol olsa bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Bu savolimizga ham endi to'liq javob bo'ldi. Endi yana bitta hali og'riqli nuqtalardan bu har doim mana misol har bitta videoda har doim til masalasini nima qilasiz-da, oldiga surasiz-da. Bunga sabab til bilish masalasi. Til bilish, til. Xo'p, qarayim. Biz Polshaga kelyapmiz ishlagani. Polshada davlat tili bu polyak tili. Nimaga endi ruschani yo inglizchani bilsa ham bo'ladi ishlash uchun yetarli deymiz. Sababi o'sha ruski yozishni odamlar ko'pligi uchun. Deyarli hamma ish beruvchi posrednik firmalarda uni egasi xo'jayini polyak bo'lsa ham, xodimlarda aksariyati ukrainslar bor. Yoki belaruslar, umuman ruski yozishni odamlar bor. Har bitta firmada. O'shalarning hisobiga biz ruschani bilsa ham imkoni bor deymiz. Yoki ish joyida, zavod bo'ladimi, skladmi, fabrikami, qanaqa bo'lsa ham, o'sha ish joyida ham ruski yozishni odam bor. O'shalarning borligi uchun ruschani bilsa ham bo'ladi ishlash uchun deyiladi. Mana xabaringiz bor, mana men приглашение bilan shug'ullanaman. Ko'pincha ana приглашение so'rab yo o'sha ish so'rab yozishganda tilda mana shunchasi ishlab yuribdi-ku, o'zbekchani faqat o'zbekcha bilan bilib, o'zbekchani o'zida ham borib ishlashyapti-ku, ruschani bilmasa yo polyakchani bilmasa ham ularga qanaqa nima deysiz? Qarang, bitta yomon narsa bor-da bizda odamlarimizda. Tilni bilish kerak, tilni o'rganish kerak degan gapni kamsitish sifatida qabul qiladi. Bu как будто uni siz kamsitayotgandek ko'rinasiz. Aslida bu masalan mana kelganda bilmaganman. O'sha bilmaganim uchun qiynalganman-da. Masalan menda ham shu shunaqa bo'lgan. Ha, konkret qiyinchilik bo'lganman. Misol uchun yashirmayman. Yaxshigina qiynalganman, to'g'ri. Men hozirgacha qiynalaman. Ancha sarson bo'lganman-da shu til bilmasligim orqasidan. Nimaga endi hamma o'sha shunaqa sarsongarchilikdan o'tishi kerak? U paytda masalan bunaqa Telegram gruppalar hali muhokama qilib bir-biriga yordam berib maslahat beradiganlar bo'lmagan, YouTube kanallar bo'lmagan. Shu sababdan men YouTube'da kanal boshlaganman aslida. Endi boshqa kelayotgan odamlar o'sha protsessdan, o'sha qiyinchilikdan o'tmasligi uchun tilni bilsa, til hech yo'q, mayli polskiyni sразу o'rganib zo'r qiyin masala. Ruschani zo'r bilsa ham yaxshi, chunki o'sha aytganimdek ruski har bir ish joyida rus tilini biladigan odamlar bor. Mana bitta tomoni, men juda bu haligi bizni odamlarni yomonlash yoki boshqa qilish ma'nosida emas. Bizni odamlarga yaxshi bo'lishi uchun gapiriladigan gap. Qiynalmasin deysiz. Ha, masalan, mengi deylik, Telegram chatlarda, gruppalarda umumiy mavzular gapirilaveradi, lekin konkret problemaga kirganda lichka yoziladi. Menga masalan shu shunaqa muammo ko'p yozadi-da, hatto aytaman, masalan yozatda 2 oy ishladim, pulimni olganim yo'q. Kimni qo'lida ishladingiz? Mayli millatini premoy aytmaymiz, oq quloq deb o'zimizcha nazariga kirmaydigan, nazarimizga ilmaydigan xalqni odamini qo'lida 2 oy ishlab, bitta o'zbek, bizning yurtdoshimiz pulini ola olmayapti-da. U ham bitta siz bilan menga o'xshagan migrant. Sizdan siz bilan mendan 5 kun oldin kelib qolgandir. Lekin u hozir bitta problema bo'lsa uyiga qayta olmaydigan holatda. Biz любой moment nimadir yoqmasa deymizda yig'ishtirib keta olamiz. Chunki o'zingizga ishonasiz.
o'zingizga ishonasiz, orqangizdagi yurtingizga ishonasiz da, xudoga shukr tinch, bemalol qaytib borasiz, mahalla ko'y, aka-uka, ota-ona, qarindosh-urug'ingiz bor, misol uchun. В любом случае yordam beradi kimdir sizga. Bular hatto qayta olmaydigan darajadagi millatni odami bitta o'zbekda yoki bir nechta o'zbekda 2 oy ishlatib, eshakda ishlatib, bir sin pulini bermasa hech narsa qila olmayotgani to'g'ri. Keladi-da metizga. Olib chiqib, sol aylantirib digiz keladi-da kerak bo'lsa. O'shunaqa bo'lmasligi uchun agar o'zi bularda yurak yo'q bu xalqda. Agar sal puldan yo'q, bir pasta politsiya deydi-da, hech narsa qila olmaydi. To'g'ri. Shuni yoqasini o'sha turib bitta siltab qo'ysangiz, keyingi safar o'ylab muomala qiladi. Bu kerak bo'lsa, endi bu darajaga yetib bormaslik kerak aslida. Aslida. Lekin pas ham ketmaslik kerak-da. Ha, ja, o'zingizni xo'rlatib yuborishingiz ham kerak. Ha, xo'rlatib yubormaslik kerak. Xo'rlatib yubormaslik uchun tilni bilish kerak. Ha. Hech yo'q o'zini tilida unga paslatib yuborish kerak-da. Shuning uchun aytiladi, til o'rganish kerak, tilni bilish kerak deb. Yana bitta narsa. Qachongacha biz posrednik agentstvalarni qornini boqib ishlashimiz kerak? Tushunyapsizmi? Nima uchun til kerak? Masalan, hozir hamma O'zbekistonga priglashenie yuborayotgan firmalar, bular posrednik firmalar, ish beruvchi firmalar. Ha, xususiy firmalar. Ha, firmalar. Xo'p, mayli Polshaga yetib kelib olib, start qilib olgani yaxshi, kerak u. Faqat siz ob-havoni bilmaysiz. Lekin siz kelib ishni boshlab olganingizdan keyin bo'ldi, uje tilni o'rganish kerak. Napriymoy ishga o'tishda harakatini qilish kerak. To'g'ridan-to'g'ri o'sha ish beruvchini o'zi bilan. Ha, to'g'ridan-to'g'ri ish beruvchini o'zi bilan ishlashni boshlash kerak. Masalan, bizni o'zbek bolalar, deylik quruvchi deysizmi, sartarosh deysizmi, qo'lda hunar ko'p, ko'pchilikda i zo'r hunari bor. Lekin через посредник ishlaydi. Ha, xo'p, mendan ko'p so'rayapti, men zargarman, qo'limda zargarman, hatto ish bormi zargarga? Yoki sartaroshman, barberman, ishlasa bo'ladimi? Qassobman deydi. Umuman любой boshqa men hozir esimga kelmagan sohani ham bilish bu yerda zo'r soha. Lekin sizga u sohada o'sha sizning qo'lingizdan keladigan hunaringizni kimga xizmat ko'rsatasiz? Siz Polshadasiz. Kimga xizmat ko'rsatasiz? Eng katta auditoriyangiz polyaklar bo'ladi, keyin rus kezishniklar bo'ladi, keyin o'zbeklar bo'ladi. Masalan, zargarga 1 yil bo'ldi, 1 yildan oshib kelganingizga ishingiz tushgan joyi bormi sizda? Yo'q. Chunki men aloqasi ham yo'q-da. Sizga misol uchun, agar ayol kishi bo'lsa ham 1 yilda bir marta tushib qolishi mumkin, agar tushsa. Chunki uni desam, bitta ayollar deyarli taqinchoq taqmaydi-da. Yo'q, taqishi mumkin. Bu boshqa millat taqadi-da. Endi siz ularga xizmat ko'rsatasiz. Ularga xizmat ko'rsatish uchun ularda tilida gapirish kerak. Mayli, zargarni chekaroqqa suraylik-da, deylik sartarosh. Zo'r soha. Ommabop. Ha, zo'r soha. Har oyda bir marta sartaroshga borasiz. Misol uchun, men 50 zlot to'layman. Boring, $12 bo'ladimi? Ha, o'rtacha $12. Bitta sartarosh xizmati 20 minutda sochimni olib qo'yadi. Barbermas u. 20 minutda maksimum ta'sir sochim oladi. 50 zlotiq $12 pul to'layman misol uchun. Zo'r ish. Bizni bolalar bizdagi sartarosh bolalar men aytibman, yorvoradi, haqiqatan ishini zo'r qiladi. Lekin faqat o'zbek diasferasiga xizmat ko'rsatishga rashitatsiya qilmaslik kerak. Buni shu uchun ishlamaslik kerak. Chunki hali uncha darajada ko'p emas bizni millat. U juda ham katta bo'lib ketsa, keyin faqat o'zbekcha bilan ish qilsa bo'ladi. Lekin ungacha o'sha rus kezishniklarga hech yo'g'i tilini o'rganib, kelgandan keyin klient keldi, qana oladi sochini, aytadi, hamma u tashqi ko'rinishiga e'tibor beradi. Mindagi olmaydini, pastroq olmaydini, ko'proq ol, tushuntiradimi? O'shani tushunish kerak, unga tushuntira olish kerakmi? Shuning uchun tilni bilsa, o'sha zavodda, fabrikada, skladda kimdir через посредник ishlamasdan o'ziga ishlaydi. Keling, nech pul topishi mumkin, taxminan hisoblaylik. Bir kunda deylik 50 zlotdan 10 ta klient olsa 500 zlot bir kunda. Ha. Bir oyda shanba yakshanba dam olib 22 kun ishlasa. Endi shu yerda ham shu narsa hamki, misol kimdadir, masalan, foizlikka ishlashi mumkin. Uni turlari ko'p. Uni masalan kimdir bitta salonga kirib, ularda klientiga ishlagani uchun foizga ishlaydi, tushunyapsizmi? U klient salondagida, siz o'zingiz tilni bilasiz-a, keldingiz, sartaroshsiz, zavodda yoki skladda ishlayapsiz,
Facebook Polşa'da en popülerli sosyet. Facebook. Bizde Özbekistan'da Telegram olsa, Polşa'da Facebook. Juda ko'p e'lonlar, hemen nasıl Facebook'ta. Siz keldiz, men sartaroshman, zo'r sartaroshman. Sizga aytaman, "Vobirki, sochingni olmayman, cho'tki qilib. Zo'r qilib olaman, rasmga olaman har tomonidan." Ketdi Facebook'ta, har bitta shaharda kamida 10 ta stranitsasi bor. Masalan, biz Shetsindamizmi? Shetsin Online, Shetsin Nashiv, Shetsin, xullas shunaqa kamida 10 ta stranichka bor, gruppa bor. O'sha yerga qo'yasiz. Men barberman, falonchi yillik tajribam bor. Model kerak. Bepul yop qo'yaman sochini. E'lonni berasiz, nomeringizni yozasiz. Kimdir "Men boraman" dedi. Ishingizni ko'ryapti. "Men boraman" dedi. Keladi. Haligini sochini olasiz, cho'tki qilib rasmga olasiz. Uni profilini, akkauntini atmetit qilasiz sotsiyetlardan. Ishingiz yoqsa u rekomendatsiya berishni boshlaydi. Gap yo'q, zo'r maza qildim, yoqdi menga. Keyingi safar keladi, pulini olasiz o'sha. Shuna qilib 5 ta, 10 ta, 20 ta klient yig'ib olganingizdan keyin siz hali sklad ishlayapsiz, faqat dam olish kuningiz qilyapsiz buni. Ujdi ishingizni ko'rsatib oldingiz, klientlar kelishni boshladi. Bitta salonga borasiz. Men o'zimni klientlarim bor. Men joy sandan ijaraga olmoqchiman joy. O'sha salondan ijaraga joy olsangiz, deylik o'rtacha 500 ming zlotiga bormaydi-da, o'rtacha 500 zlotiq, 800 zlotiq maksimum. Bitta o'sha stanokni joyda arendaga olasiz bir oyga. Bu degani 150 125 dollar, 200 dollargacha. Olasizmi, ishni qilasiz, zapis bilan hammasi kelib bitta qato o'tirmaydi navbatini kutib. Dastlar qilib olib, falon soatga yozasiz, keyingisini qanchada tugatasiz, keyingi soatga. Yozib, o'sha vaqtga keladi klient sochini olib, jo'natib pulini olaverasiz. Mana shunday qilib normal ish qilsa bo'ladi. Zo'r ish. Hozir mana shu o'rinda yana bitta narsaki, hozir mana barber sohasida kelmoqchi bo'layotganlar ham tilni bo'yicha hozir tushuntirish bo'yicha hozir barber sohasiga kelib ishlashni ham tushuntirib o'tib ketilyapti. Shu narsaga ham e'tibor beringlar. Til bilan bog'layapman. Bu bitta barber ham emas-da bu. Любой автотех, masalan, zo'r mexanikmisiz, Polshaga keldingiz, skladda ishlayapsiz yo zavodda ishlayapsiz, farqi yo'q. Через посредник ishlayapsiz. Ruskiy yozishni автотехлар ko'p. Esto deb qo'yadi. Juda ko'p o'sha ukrainlar ochgan texlar ko'p. Borasiz, ko'rasiz, endi ishini ko'rsangiz, bizda men masalan mashina bilan ishim ko'p tushadi-da, to'g'risi bizda ustalar zo'r-da. Ha, bu aniq. Bizda ustalar chotki qilib beradi, hali maza qilib yurasiz. Masalan, oddiy yog'ni almashtirishda o'zi bitta. Agar texga boradigan bo'lsangiz, 100-150 zlotiq. Yoki masalan bolalar o'sha ishidan tashqari qilib beradigan bolalari bor, 50 zlotiq. 50 zlotiq 12 dollar. Yog'ni o'zingiz olasiz, filtrni o'zingiz olasiz. Yarim soatda tirs-tirs almashtirib beradi, 12 dollar pul olyapti. Texga borsangiz o'sha 24 dollar bo'lyapti, 100 zlotiq yoki 150 zlotiq. Plus yog'ni o'zingiz olasiz, filtrni o'zingiz olasiz yoki yog'da filtrni oladi, pulini berasiz alohida. Xizmatini o'zini aytayapman men. Mahsulotdan tashqari. Shuna qilib ham ishlash mumkin-da. Borib o'sha texga o'zingiz bemalol men specialistman, sohada ishlaganman o'zimda. Desiz ishga oladi. Deylik 5 oy, 6 oy, 1 yil hali joyda ishlab yurish davomida sizni o'zi tanishni boshlaydimi? Kelgan klientlar, siz ishini zo'r qilib bersangiz, nomerim bor, falondaqa ishim bor yoki ko'rdingiz mashinasida u yog' almashtirgani keldi, lekin remeni chatoq, almashtirishga kelib qolgan, almashtirib olgan iloji bo'lsa deb halinga aytsangiz, haqiqatda almashtirishim kerak-sin, nomerim bor, telefon qilib kelaverasan deb o'zingizni o'zingiz tanishtirib olyapsiz klientlarga. Tushunyapsizmi? Bir yilda zo'r klientlar yig'ib oldingizmi? Bitta shunday nimani arendaga olasiz, bitta yamanni o'sha garajda yoki bitta tex qilarsiz, ochasiz. Shunaqa qilib turib ham ishlasangiz, bemalol topgan pulingiz o'zingizniki. Nalloglarda o'sha o'zingizga bitta chepa ochasiz, firma ochish juda ham oson. Firma ochib minimalkaga o'sha uslugingizga nalogini to'lab yuraverasiz. Tushunyapsizmi? Hammasi bu narsalar uchun hammasiga til kerak. Men nimaga tilni bilsa yaxshi, til deb doim gapirishga sabab oddiy o'sha pravani almashtirish ham. O'zingiz harakat qilsangiz o'sha 100 dollar davlat to'lovi perevodga olib borasiz, perevod ham g'ayta 70-80 zlotiq bo'lsa kerak, shu bilan ishingiz hal bo'lyapti. Almashtirgani borsangiz shunga ham 400-500 zlotiq narx aytishadi. To'g'ri. Tushunyapsizmi? U anonlamalardan tashqari perevodlarga alohida to'laysiz. Prosta o'sha sizga yordam berganiga shuncha pul aytyapti. Mana shu yerda o'zim ko'rganim aytyapman. Cho'ntagiga zarar. Ha, prosta tilni bilmasangiz cho'ntagingizga zarar. Yuraverasiz lishni narsalarga rasxod qilib. Shu uchun men xohlagan narsam tilni o'rgansa
aytyapman u qachongacha через pas anu посредниклерде qonunu boqish kerak da. O'zimda misol boshida esingizda bo'lsa, mashina olganimda tilni bilmaganimda rosa muammolar bo'lgan, dokumentlarda. Ha, dokumentlarda rosa problemaga uchragansiz misol uchun. Strahovka masalan, strahovka ham juda ko'pchilik yeb qo'yadi strahovkadan ham bilmaydi ba'zi narsalarni. Shuning uchun bu til bilish kerak degan narsani haligi aytyapman, kamsitdi xuddi uni so'kkandek qabul qiladi-da bir xil odda. Achiqib qo'yadi. Ha, chiqib, shunchasi ishlayapti-ku. İşlemeyapti demeyapmiz. İşlayapti, xudo bersin hammasiga. Hammasi rizq topaman deb kelgan. Prosta tilni bilsa yaxshiroq sharoitda, yaxshiroq pulga ishlaydi xolos. Farq shunda. Agar kimdir bir kishi umuman tilni bilmayman, mana men falonchadan topyapman desa, demak hamma shunaqa topadi degani emas-da. To'g'ri. Muammo shunda, gap shunda xolos. Men masalan ba'zan yozishadi-da kommentlarda. Ha, endi Polshani ham o'zbek bosar ekan-da deb qo'yadi-da bir xil odam. Bossin kerak bo'lsa, qo'l yosin kerak bo'lsa. Bu bizga faqat yaxshi. Nimaga? Men buni qachon bir primo efirda ham aytgan edim. O'zbek ko'paysa, deylik, hozir Varshavada ancha yig'ilib qolgan. Umuman Polshada o'zbek ko'paysa, o'sha hududda o'zbek taksis ko'payadi, o'zbek oshxona ko'payadi, restoran. O'zbek restoran ko'paygandan keyin restoranga o'zbek povar kerak bo'ladi. Ko'ryapsizmi, o'zbeklar diasferasi kuchayadi. O'zi ularni ketyapti o'zi. Ha, hammasi bir-biriga bog'liq. Endi taksis ko'paydimi? Samo saboy unga servis kerak, avtoservis. Bitta odam ko'radida bitta servis ochadi. O'zbek ustalarni ishga oladi o'sha yerga. Tushunyapsizmi? O'shanda diasfera zo'r rivojlanib ketsa, keyin faqat o'zbekcha bilan ham yaxshi ishlab, yaxshi pul topsa bo'ladi. Lekin o'sha darajaga chiqib olgungacha kimlardir turib beradigan joyi bor-da. Tilni zo'r bilib, o'sha narsalarni yo'lga qo'yadigan joy bor-da. Mana misol, hozir o'sha tilni bilmaydigan odamlarda, misol, viza olgungacha bo'lgan nima oraliqda vaqt bor-da. Kamida 3 oy, 4 oy vaqti bor-da. Misol, mayli 2 oyda olsin vizasini kimdir, lekin o'sha 2 oy ichida razgovorni qilib, ichi o'rgan olsa bo'ladi-da. Chunki nimaga O'zbekistonda hozir nima ko'p qadamingizda uchabni sentrlar. O'quv markazlari. Tilni bilish uchun masalan men bitta bolaga tilni o'rganing desam, aka vaqtim yo'q-da dedi. Hozirgi kunda til o'rganish uchun bu ishni hamma tirichida yig'ishtirib qo'yib til o'rganish emas. Bemalol onlayn kurslar bor, eshitib yurish mumkin. Ko'proq o'sha tilni eshitib yursa ham nimalardir quloqqa singishni boshlaydi-da. Endi maqsadimki, maqsad o'rganish bo'lsa, unga alohida hamma ishini tashlab unga yotish shart emas. O'sha til o'rganishga yotib olish shart emas-da. Tushunarli. Xo'p. Menimcha bugungi yetarli bo'ldi aka. Ancha gapirib qo'ydik. Ancha gapirib qo'ydik. Endi yana keyingilarga ham gap qolsin. Xo'p. Endi hurmatli abonachilar. Abonachilar, endi to'g'ri tushunasizlar, men birinchi loyihada birinchi marotaba boshlovchilik qilyapman. Doim kadrda orqasida turib o'rganib qolgan osonni bo'ladi-da. Xo'p. O'zlaringa qiziq bo'lgan savollarni kommentariya va lichkalarimizga bemalol yozishlaring mumkin. Biz imkon qadar shulardan kelib chiqib, yana chuqurroq o'rganib, shunaqa video loyiha qilib, videolar qilib sizlarga taqdim qilamiz. Xo'p, hamma bilan xayrlashamizmi aka? Yo'q, men yana bitta to'ldirib ketay. Bu podcast, bugungi podcast bu doimiy bir haftadami yo bir oyda bir martami, qancha muddatda doimiy taqdim qilinadi obunachilarimizga? Endi savollardan gap chiqibmi? Endi imkon qadar shunaqa, lekin harakat qilamiz, har hafta harakat qilamiz, chunki odamlardan savol ko'p keladi. Endi baribir aka, avval o'zingiz ham vaziyatimizga qaraymiz, chunki biz ham ishli odammiz. Menga yoqdi bitta tomoni, g'oyani menga podcast loyiha deganingizda yaxshi dedim, umumiy ko'rinishini tushunmagan edim, qana bo'lishini. Hozir men yaxshi bo'ldiki, masalan, men agar deydi kredit mavzusida men video qilganimda qayerda dur, nimadir esimdan chiqib qolishi mumkin edi-da. Gapirib ketayapti deb turib, miyada haligi tekstni tayyorlab olaman-da, keyin gapirayotib turib, nimadir qoldirib ketib qolaman. Keyin уже yo videoni oxirroqda esimga keladi, yo montaj qilayotgan esimga keladi, уже kech bo'lgan bo'ladi. A podkast paytida men o'sha gapirib ketyapman, tushirib ketgan joyda siz savol qilib qo'yib ketganingiz uchun mavzu to'liqroq yoritildi deb o'yladim, mana shu tomondan menga yoqdi. Shu, men ham nimada YouTube'da nimalarda shunaqa kommentlarda ko'rdim,
videolar da ham mesela shunaqa podkastlar da ham ko'rdimda. Keyin to'xta shu narsani biz ham olib chiqsak-chi. Menimce köprü adam de, köprü adam çünmedi değil mi? Sonra gapıramız, zeyrekip bol adamı yok, erinip bol adamı. Belki bir kişi mi, bir kişi ne eşitmezler, iki kişi ne eşitik görürsünler de bu hareket. Sizin muhlisleriz ama, hoşçakalın başlar. Mali, gaya için, taklif için rahmet. Daha halası, kuldan ki yanıca. Podcastlarda her hafta ya ki imkon qadar marta e'tiborlaringizga havola qilib boramiz. Buning uchun bu doimiy bo'lishi uchun biz podcastlarimiz, loyihalarimiz doimiy stabilnostiga chiqib turishi uchun like'larni, kommentlarni ayamasalaring biz promotordan ilhom olamiz-da. Bitta videoning promotori zo'r ketsa, keyingi videoga davay, davay qilib vaqt topib, ishda ham kerak bo'lsa vaqti kelsa yig'ishtirib qo'yib, shunga harakat qilamiz. Promotor, like komentlarda sona tushgan sari hafsala ham tushib boraveradi. Shuning uchun sizlardan podbeshka bizdan videolar. Sog' bo'linglar. Rahmat.